Dasturimizni Afg'oniston bilan davlat chegarasidagi vaziyat haqidagi lavha bilan boshlaymiz. 2021 yilning 14-avgust kuni Afg'oniston bilan davlat chegarasining bo'linmalaridan birida Afg'oniston qurolli kuchlarining harbiy xizmatchilaridan iborat 84 kishilik guruh davlat chegarasini kesib o'tdi va davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tomonidan qo'lga olindi. Chegarani buzganlar qarshilik ko'rsatmagan va ko'makka muhtojligini bildirgan. Jumladan 3 nafar yaralangan shaxsga tibbiy yordam so'ragan. Afg'onistonning mazkur fuqarolari bilan zarur tekshiruv, filtrlash jarayonlari va sanitariya-epidemiologiya tadbirlari o'tkazildi. Ularning ayrimlariga tibbiy yordam ko'rsatildi. Shuningdek, oziq-ovqat va ularning vaqtincha joylashishi tashkil etildi. Ta'kidlash joizki, davlat chegarasini qo'riqlash va himoya qilish kuchaytirilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha zarur xavfsizlik choralari ko'rilgan. Bu Xayriddin ko'prigi Termiz shahrida joylashgan. Butun dunyo biladi va mana bizning chegaramiz tinch. Barcha mana shu tinchligimizni qo'riqlaydigan mana shu mutasaddilarimiz, ichki ishlar deymizmi, boshqami, hammasi mana xizmatimizda bizni tinchligimiz va chegaramizni qo'riqlash uchun mana shu xizmat nimasini olib boryaptilar. Hech qanday vahimaga o'rin yo'q. O'zbekiston ahli vahimaga berilmasdan va tinchligimiz mana ishonchli qo'llarda, Xudo Allohga shukr. Allohga shukr, prezidentimiz mana chegarani yaxshi bir Xudoga shukr, mana nima desam ekan, vayenalar, ichki ishlar, davlat xavfsizlik xizmati deymizmi, hammasi mana shu o'z jonlarini nimaga qo'yib, bizni tinchligimiz uchun, vatanimizni, xalqimizni tinchligini o'ylab, o'z vazifalarini a'lo darajada bajarib, qo'riqlab turishibdi. Mana hech qanday bir afg'on yo bir qurolli otishmalar, yo biron narsa yo'q mana. Mana ka ko'rishlaringiz mumkin. Chegara nimalarimiz, mana bu nimalarimiz ham o'z ishlarini, o'z nimalarini a'lo darajada bajarishyapti. Termizda xavfsizlik idoralari rahbarlari va davlat hokimiyati organlari vakillaridan iborat tezkor shtab joylashtirilgan. 2021 yil 15-avgust soat 10:00 holatiga ko'ra Termiz Xayriddin ko'prigi hududida vaziyat yumshadi. Xususan ko'prikning Afg'oniston qismida to'plangan Afg'oniston fuqarolarining asosiy qismi ko'prikni va unga tutash hududni mustaqil ravishda tark etgan. Bunga faol siyosiy va diplomatik sa'y harakatlar, shuningdek olib borilgan tushuntirish ishlari natijasida erishildi. 2021 yil 15-avgust kunida Termiz Xayriddin ko'prigidagi vaziyat barqarorlashdi. Termiz Xayriddin ko'prigiga yig'ilgan Afg'on Islom Respublikasi fuqarolari o'zlarining ixtiyorlari bilan Termiz Xayriddin ko'prigi va uning tutash hududlarini tark etishdi. Bunga esa diplomatik va siyosiy chora-tadbirlar hamda tushuntirishlar natijasida erishildi.